Avvalambor assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, hisori qo'y ishqibozlari va qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga payshanba, 9-fevral, biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textil oldidan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek, qo'zi sezonimiz ham boshlandi. Xudo xolasa birinchi bo'lib sizlarga arzonchi akamiz Bahrom akamiz ko'pchilik tanıydı. Mana şu akamız o'tgan yili ham charchamay aka. Rosa bir 500 ta, 1000 ta, 2000 ta qo'ylarni olib kelib O'zbekiston xalqiga ulashganlar. Xudo xolasa bu yil ham mana yaxshi niyatda yangi partiya qo'zilarimizni 2023 qo'zilarni olib kelibdilar. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yeb ichishlari qanday, shular haqida va qayerdan keldi sizlarga batafsilroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Bahrom aka, xormen endi aka. Charchamasdan assalomu olib keldingizmi aka? Bular aka qachon keldi va qayerdan keldi? Bular o'zimizni chetda ertak qo'zilari. Ha, o'zimizni mesnik qo'zilardan, ha? Qo'zilari endi o'sha Tojikiston sori qo'ylari, o'zimizni toza qonli qo'ylardan, ha? Qo'ylari bollari, kashtan svetlaridan mana jonavorlar. Ertak qilib endi yetishtirib. Mana shu qo'zimiz necha oylik hozir qo'zimiz aka? Qo'zi 4 oylik qo'zi. 4 oylik qo'zi, ha? 4 oylik qo'zi, masalan, bo'ybastlari mana. Kelishgan holat idealniy darajada urug'bob qo'ylardan ekanda, jonavor kashtan sveti qo'yilish qo'zlariga. Bular soni nechta aka hozir? Bularning soni 28 dona. 28 dona, ha? Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. O'tgan yil o'zimiz ota-onalar olib kelib bergan qo'ydi bolalarni. Endi mana shular sizlarga. Ha, gap yo'q aka. Ammo to'g'risi qo'zilar haqiqatdan mana videolarda kuzatib boryapman, o'sha YouTube'da tarmog'iga chiqayotgan qo'zilarga nisbatan kattaroq, ertak qo'zilar ekan. To'g'risi bunday qo'zilar endi chiqayotgan bo'lishi ham mumkin, lekin biz ko'rmagan bo'lishimiz mumkin, lekin qo'zilar juda oldi qo'zilardan ekan. Qo'zi chiqardi, misol uchun bir partiyadan yangilanma uzunligini kiletidan olib kelib sotib boryapti-da qo'zilar. Aha, uzunligini qaranglar jonavor. Endi misol metrga to'g'ri shapaloqlar bo'lsin, quloqlarigacha. Necha kilo keladi mana shu qo'zimiz aka hozir? Xudo xolasa 45-50 kiloga yaqinlashsa kerak. 45-50 kilo chiqadi, xudo xolasa. O'n qaranglar mana nasl boblaridan mana. Quloqlari butun. Jonavorlar, shapaloqlar bo'lsin. Tirsillatib like bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Har bir xonadonda mana shu qo'ylardan eng kamida 100-ta 200-ta boqishlik nasib sinib qolamiz. Aka, to'g'risi men hozir mana 28 ta qo'chqor dedingiz. Sog'liqlariga ham ishqibozlar bor-da. Ya'ni noldan o'zim sekin tarbiyalab boqaman deganlarga bir sog'liqlaridan ham olib kelmayapsiz-da aka. Hozir sog'liqlarini egalari olib qoldi o'zi zo'rg'a naslga. Nasl qilib olganda endi hozir sog'liqlarni chiqarmaslik harakatini qiladi. Ha, qo'chqorini sotadi xolos. 1-3-4 yilda chiqarsa kerak. Ya xudo xolos aka. Gap yo'q aka, chorvaga baraka tilaymiz. Endi aka, bu qo'ylarni 1000 maqta, 1000 gapirgandan eng asosiysi narxida. Shuning uchun bir orzonchiligizga borib yopishtirib, bo'ladigan qilib bir obunachilarimiz foydalanib ertaga baraka topsa yana sizning xonadoningizga yetib keladi-da. Bir marta misol sotib turib, qaytib kelmaydigan qilmasdan chiroyli qilib bitta baho aytingchi aka, mana shu qo'zlar bizga. Aslida hali 2 yarimni 23 demaylik, endi mayli 22 dan qilib beramiz. Optimga. Optimga hammasini bir joyda olgan. Xo'p, tanlab olsa-chi? Tanlab olsa endi kelishamiz aslida. Holatiga qarab. Endi 2 million 200 ming simdan baho aytyapsiz. Mana bu yerda mana bu kichkinalari ham bor ekanda aka, mana mana bu kichkinaroqlari ham bor ekan. Endi misol qarang aka, xo'p, holatiga qarab kelishar ekansiz. Ichidan o'zingiz 5 dona tanlab beraman, siz nech bildan qilib berasiz? Ichidan 5 dona o'zim tanlab beraman desam 19'dan qilib beraman. 19'dan qilib berasiz? 900 mingdan qilib beraman. O'zim tanlab. O'zingiz tanlab bersangiz. Agar tanlab olinsa, uni kelishilar. Kelishiladi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textil oldiga kelib, mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, mana shu arzonchi akamiz Bahrom akamizning xonadonlariga kelib, mana shu qo'ylarni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar va albatta qo'zilarni nomeradini faqatgina mana shu akamizda. Bog'laninglar, agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham akamiz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Mana shu yer juda boshqacha narxda. Ha, mana shu dumbasi ham kamida 5 kilo deyapsiz. Belini qarang, qo'zi. Jonavor.
Mashq qozim 4 oylik qozimiz, ha? 4 oylik qoz, mashq qozim. Hurmatli obunachilar, nima deyapti qo'zi qo'chqorimiz? Like bosishga arziydimi? Bitta like bosib qo'yasizlar. Endi aka, bu qo'ylarimiz qachon keldi hozir? Bular kecha keldi, aqlbi. Kecha keldi. Yeb ichishlari sinaldimi? Yeb ichishlari sinaldi. Daji bular yem yeyapti hozir. Yemli amallari bilan qo'shilib yemayapti qo'ydi bolalarida. Yemni qo'qmay berilaveradi, uji yem qurdi, o'p qolgan. Ha, uji bu yem o'ylamay berilaveradi, normasi bilan. Normasi bilan. Gap yo'q aka. Suv sho'rqa, kepak, narsalar berilaveradi, yuraveradi. Gap yo'q. Endi aka, bu qo'ylarimizni hozir olgandan keyin, misol bular oxirda ko'pchilik aytadi, oxirda bilmaydi, boshqa deydi. Bular bemalol yuraveradi, beraveradi, narsa bergan narsasini yeydi, xudo xolasa. Nasldor, nasldor, hamaki qo'ylar, misol uchun olib, o'zi o'tkazdi ota-onalarini, o'zimiz qilib berganmiz, otalarini o'zimiz berganmiz. O'shalardan ko'paytirib yetishtirilgan, misol uchun bu yil o'shani anaqasi daromadini ko'rdi-da o'sha odamlar bizni. Gap yo'q aka, tanjonlaring sog' bo'lsin. Mana shunday qo'ylarimizdan ko'p-ko'p olib kelavering aka, xudo xolasa xalqimizga xizmat qilishdan charchamang. Yeb ichishlariga garantiyalar beramiz-da, xudo xolasa. Ha, to'g'risi yana bir narsa, obunachilar, to'g'risi ko'pchilik so'raydi, Aslbek, bu qo'zlarga emlash qilish mumkinmi deydi. To'g'risi men sizlarga emlamani tavsiya bermayman, sababi bu qo'ylarimiz hozirgi paytda, hozirgi kungador ona qornida onadan o'zi emlamalari qilingan va o'shalardan sut orqali o'tgan. Bu qo'ylarimiz obizatini 6 oyga o'tgandan keyin mana shu qo'ylarimizga emlamasini qilsangiz juda ham yaxshi bo'ladi va effekti juda ham kuchliroq bo'ladi. Hozir mana shu qo'ylarimiz ichida eng kattasi, yoshi kattaroq qo'zimiz mana shu qo'zimizni deb bildim, sababi mana shu o'shandan ke. Ya'ni bu qatidan bilding Aslbek deyishlaring mumkin. Bu qo'yimiz uje 5 oylikdan o'tib 6 oyga ketayotgan holatdagi qo'zi. Ya'ni bu qo'yimiz uje yelkasidan junini ajratgan. Xudo xolasi bu qo'yimiz endi junini olsa ham bo'laveradi. Lekin hozirgi paytda sal havo salqinligi sababli bir 15 kun 20 kunda havola ochilib ketgandan keyin junini olsangiz bo'laveradigan holatda. Biz mana shu qo'zni bo'yi ham xudo xolasa bir 75 chiqadi, kilosi ham 50. Chiqadi, ammo 50 kilodan oshiq, lekin to'g'ri, haqiqatda uje bilinib turibdi o'zi bu qo'zimiz qo'zlar ichida eng kattasi, ham yoshi ham katta, ham bu qo'zimizni kilosi ham joyida, yetilgan holati. Uje tayyor, boqishga tayyor, sutga to'ygan qo'zimiz. Hurmatli obunachilar, shoshilamiz, ekraningizda raqamlar 24 soat davomida aloqada. Bemalol Bahrom akamiz bilan xonadonlarga kelib yoki qo'ng'iroq qilib, 4 ta, 5 ta, 10 ta, 20 ta yoki hammasini bir joyda tanlab olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zingizga aniq qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanali admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.